PUBG Mobile'da cheat turlari. Birinchi qism. Birinchi, bez отдача. Bu cheat pritselingiz ko'tarilib ketishini oldini oladi va buning yordamida siz uzoqdagi odamni qiyinchiliksiz yo'q qilishingiz mumkin. Ikkinchi, odam ko'rsatadigan cheat, ya'ni ECP. Bu cheat sizga 300 metr radius orasidagi barcha odamlarni ko'rsatib beradi va buning yordamida siz 2 kun ichida завоевательga chiqishingiz mumkin. Uchinchi, build tracking. Build tracking bilan siz xohlagan tarafingizga o'q otsangiz, o'qni o'zi dushmanning boshiga tegadi va buning yordamida siz TDMda yengilmas bo'lasiz. To'rtinchi va oxirgisi skin hack. Skin hack cheati bilan siz 100 ham sarflamasdan xohlagan pulli kiyimingizni mutlaqo tekinga olishingiz mumkin. Nima, lednik deysizmi? Hattoki lednikni ham mutlaqo tekinga olsa bo'ladi. Xo'p, yuqorida sanab o'tgan barcha cheatlar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa va yuklab olishni xohlasangiz, Jigar, siz ko'rgan barcha cheatlarni yuklab olishni istaysizmi? Unda bo'lsa mana shu videoga like bosing va menga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Obuna bo'lmasangiz o'xshamaydi. Va Instagram profilim tagida Telegram botim bor. Shu botdan yuklab olasiz.